Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdulillah nahmaduhu va nasta'inuhu va nastag'firuh va na'udzu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah va man yudlilhu fala hadiya lah. Va nashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah. Va nashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuhu. Alloh subhanahu va taolo Hazrati Odam va Havvo onani yerga tushirgach, ulardan ko'plab qiz va erkaklarni dunyoga keltirdi. Va mana shu dunyoga kelgan farzandlarning ichida eng birinchisi esa Qobil va Hobil edi. Sahih hadislarda keladi, birodarlar, Havvo onani har dunyoga keltirgan farzandlari egiz bo'lib, bittasi o'g'il bo'lsa, ikkinchisi qiz bo'lib dunyoga kelar edi. Hazrati Odam va uning zurriyotlari yer yuzida Alloh taologa muqarrar bo'ysungan holatda, ibodatda sobit qadam bo'lib yashab kelishar ekan, Hazrati Odam alayhissalom o'zining zurriyotlarining ichida voyaga yetib qolgan ilk farzandi Qobilni yana boshqa farzandi Hobil bilan birgalikda egiz bo'lib dunyoga kelgan qiz farzandga uylantirmoqchi bo'ladi. Chunki shariat, muhtaram azizlar, shuni talab qilar edi. Nima uchun? Yer yuzida insoniyat naslini yanada kengroq tarqalishi uchun. Va lekin ming afsuski, Qobil otasining bu qaroriga qarshi chiqadi. Qobil bilan dunyoga kelgan emas, o'zi bilan birgalikda dunyoga kelgan, kelishgan va husni jamol bo'lgan Qulaynga uylanmoqchi ekanligini aytadi. Hazrati Odam alayhissalomning shariatida, muhtaram azizlar, aka singil bir-biri bilan turmush qurishi mumkin bo'lgan, lekin o'zi bilan birgalikda egiz bo'lib dunyoga kelgan qiz farzandga uylanish man qilingan edi. Ha, Qobil esa otasining qaroriga qarshi chiqadi va shariat man qilgan bo'lsa ham, o'zi bilan birgalikda dunyoga kelgan qiz farzand Qulaynga husni jamoli, qaddi qomati kelishgan bo'lgani uchun aynan shunga uylanmoqchi ekanligini aytadi. Alloh subhanahu va taolo o'sha vaqtda Odam alayhissalomga vahiy qiladi va Hazrati Odam Qobil va Hobil farzandlariga aytadiki, shug'ullanib kelayotgan o'z kasbi koringizdan Alloh yo'lida qurbonlik qiling va kimni qilgan qurbonligi Alloh nazrida qabul bo'lsa, o'sha kishini Qulayn bilan nikohlab beraman deya hukm chiqaradi. Bu vaqtga kelib, muhtaram azizlar, Qobil dehqon, Hobil esa cho'pon bo'lib hayot kechirar edi. Qurbonlik hukmi berilgach, katta o'g'il Qobil o'zini ana shu dehqonchiliklarning ichiga kiradida, insoniyat uchun keragi bo'lmagan, erigan, chirigan meva-chevalaridan terib, ana shu qurbonlik uchun qilinadigan joyga olib borib qo'yadi. Kichkina o'g'il Hobil esa o'zini chorva qo'y-qo'zilarning ichiga kiradida, ana shu chorvalarning ichidan eng semizi va eng chiroylisi bo'lgan qo'chqorini olib turib, qurbonlik uchun atalgan joyga olib borib qo'yadi. Va ertasi kuni Odam va uning ikki farzandi atalgan qurbonlik natijasini bilish uchun borib qarashganda, katta o'g'il Qobilni qurbonlik uchun atagan ana shu erib chirib qolgan meva-chevalari turib, kichkina o'g'il Hobilni qurbonlik uchun atagan qo'chqorini Alloh taolo qabul qilganligini ko'rishadi. Buni ko'rgan Hobil esa ming afsuski o'zining ukasiga nisbatan hasad va g'azab otiga minadi. Alloh subhanahu va taolo, birodarlar, jannatdan Odam va iblisni yer yuziga tushirar ekan, bu ikkalasini bir-biriga dushman qilib tushirgan edi. Va lekin iblis mana shu voqeadan keyin Qobilni o'z ukasiga bo'lgan hasad va g'azabidan foydalangan holatda Qobilni yoniga sekin kelib turib aytadiki, bilasanmi nega Alloh seni emas, ukang Hobilni qurbonligini qabul qildi? Chunki seni otang Odam shuni xohlagan edi. O'zidan keyin xalifalikni ham va ana shu yoqtirib uylanmoqchi bo'layotgan singling Qulaynni ham Hobilga nikohlab bermoqchi. Mana shuning uchun Alloh Hobilni qurbonligini qabul qildi deydi. Buni eshitgan Qobil ming afsuski iblisning nayranglariga laqqa tushib, Ukasi va otasiga bo'lgan g'azabini yanada ortganidan o'z ukasining qotiliga aylanadi. Va mana shu tariqa ming afsuski birodarlar, yer yuzida ilk marotaba qotillik yuz berib, inson bolasining qoni to'kiladi. Abu Zar G'ifforiydan kelgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilarki, yer yuzida yashab kelayotgan insonlar orasida o'sha kundan boshlab to qiyomatgacha yashab o'tadigan odamlar orasida agarda kimda-kim bir-birini joniga qasd qiladigan bo'lsa, o'sha qilingan jinoyat gunohidan albatta bir ulushi Qobilga borib turadi deydi. Qobil birodarlar mana shu bajargan jinoyati yetmaganidek shariat man qilib qo'ygan bo'lsa ham o'zini singlisi husni jamol bo'lgan Qul'aynni olib, Odam va uning qolgan zurriyotlari o'zlari yashab turgan tog'yon bag'ridan sohilga qarata qochib ketadi. Va ana shu kundan boshlab insoniyat mana birodarlar ikkiga bo'linadi. Qobil mana shu qotillikni bajargan vaqtida azizlar 20 yoshga to'lgan edi. Akasining bajargan jinoyatiga qurbon ketgan Hobildan keyin esa Alloh subhanahu va taolo Hazrati Odam alayhissalomga Shiz Hibatullohni ato etadi. Hibatulloh bu Allohning ne'mati. Hobilni oldim, o'rniga Shisni ato etdim degan ma'noni anglatadi azizlar. Shis alayhissalomni muhtaram birodarlar ismlari Qur'oni Karimda zikr qilinmagan. Va lekin Abu Zar G'ifforiydan kelgan hadisda kunlarni birida men janob Rasulullohdan payg'ambarlarga nechta kitob tushirilgan deya so'radim. Shunda Rasululloh aytdilarki, payg'ambarlarga 104 ta kitob nozil qilingan. Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalom davrida 100 ta sahifali kitob nozil qildi. Shundan 50 tasi Shisga nozil bo'ldi. Bugungi kundagi insonlarning nasl nasabi Shisga borib taqaladi. Odam alayhissalomning barcha farzandlaridan tarqalgan insonlar esa inqirozga uchrab, bitta ham qolmasdan yo'qolib ketganlar. Hozirgi insonlar esa Shisning avlodlaridir deya marhamat qilinadi. Muhtaram birodarlar, insoniyatning ilk otasi Odam alayhissalom bo'lsa, nasl tarqalishi Shis payg'ambarga borib taqaladi. Insoniyatning ikkinchi otasi esa Nuh alayhissalom bo'ladi. Muborak Qur'onda Shis alayhissalomni ismi zikr qilinmagan bo'lsa-da, yuqorida aytib o'tganimizdek, sahih hadislarga ko'ra Abu Zar G'ifforiydan qilingan rivoyatda Shis alayhissalomni o'zining qavmi uchun yuborilgan nabiy ekanligi hujjat bo'ladi. Muborak islom manbalariga ko'ra Shis alayhissalom Tavrotda esa Shit, Injilda esa Shif alayhissalom deya zikr qilinadi. Ya'ni Hibatulloh, Shis, Shif va Shit alayhissalom nomlari bilan mashhur payg'ambar hisoblanadi. Shis payg'ambar dunyoga kelgan vaqtida Odam alayhissalom 130 yoshga to'lgan edi. Hazrati Shis payg'ambar Odam zurriyotlarining 25-juft farzandi bo'lib, egiz singlisi Hazuro bilan birgalikda dunyoga keladi. Hazrati Odam alayhissalomning farzandlari ichida birodarlar o'zidan keyin bitta payg'ambar chiqadi. U ham bo'lsa bugungi mavzuyimizning qahramoni mana Shis alayhissalom bo'ladi. Odam alayhissalom farzandlari ichida Shis alayhissalomni g'oyatda katta otalik mehri bilan suyar edi. Alloh subhanahu va taolo birodarlar Odam alayhissalomni nihoyatda ilmli va olimli qilib yaratgan bo'lsa-da, lekin o'g'li Shis alayhissalom otasi Odamchalik ilmga ega bo'la olmaydi. Nimaga deb so'raladigan bo'lsa, chunki insondan inson o'rgangan edi o'sha ilmni. O'shaning uchun. Ha, Hazrati Odam alayhissalomga esa ana shu olimlik darajasiga ko'targan ilmni kim o'rgatgan edi? Alloh taoloni o'zi o'rgatgan edi. Shis payg'ambar otasi Odam alayhissalomdan kunu tun hisoblarini, ibodat qilish vaqtlarini hamda insonlar uchun zarur ehtiyoj bo'lgan barcha ishlarni o'rganadi. Va sahih hadislarda keladi birodarlar, yer yuzida eng birinchi bo'lib Hazrati Odam va uning o'g'li Shis alayhissalom Ka'batullohni quradi. Ka'batulloh muhtaram birodarlar 3 marotaba qaytadan qurilgan. Bularni birinchisi mana Odam alayhissalom va Shis alayhissalom qurgan bo'lsa, bu Ka'bani Nuh to'fonida farishtalar osmonga olib chiqib ketishgan. To'fondan keyin o'sha tagida qolgan fundamentini ustiga Allohning buyrug'i asosida Ibrohim va uning o'g'li Ismoil alayhissalom ikkinchi marotaba insho etishgan. Va oxirgi uchinchi marotaba qurilishi esa muborak payg'ambarimiz Rasuli Akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning davrlarida yuz bergan azizlar. Insoniyat ichida eng birinchi bo'lib yuziga soqol chiqqan kishi ham mana Shis alayhissalom bo'ladi. Shis alayhissalom birodarlar otasi Odam alayhissalomning vafotidan keyin 45 yil o'tib payg'ambar bo'ladi. Va mana shu hayoti davomida 270 yil o'z qavmini Allohning yakka iloh ekanligiga, hidoyatga va ezgulikka da'vat qilib keladi. Sohilda yashayotgan Qobil zurriyotlari esa Shis alayhissalomga nozil bo'lgan 50 sahifalik Suhuf nomli shar'iy kitobni ming afsuski inkor qilishadi va vaqt o'tgan sayin sohildagi Qobil zurriyotlari munkir kishilar bo'lib, ularning orasida buzg'unchilik, aroqxo'rlik va boshqa johiliy ishlar tobora ortib boradi. Shis alayhissalom birodarlar otasini vasiyatiga ko'ra tog'dagi o'z qavmini Qobil zurriyotlariga aralashib ketmasligini oldini olib turgan bo'lsa ham, 912 yil hayotlik davridan keyin o'lim to'shagida yotar ekan, xuddi otasi Odam alayhissalomdek u ham o'z farzandlari ichida Anushga qavmini har doim hidoyatga chaqirishini hamda sohildagi Qobil zurriyotlari bilan qo'shilib ketmasligini vasiyat qiladi. Shis alayhissalom olamdan o'tgach, otasi Odam alayhissalom oldiga Makkadagi Abu Qubays tog'iga dafn qilinadi. Anush birodarlar otasi Shis alayhissalomning vasiyatiga ko'ra insonlarni boshqarishni o'z zimmasiga oladi. Lekin payg'ambar bo'lmagani uchun, chunki payg'ambar emas edi u kishi. Payg'ambar bo'lmagani uchun faqatgina siyosiy boshqaruvni olib boradi. Va yer yuzidagi eng birinchi bo'lib boshiga toj kiyib podshoh bo'lgan inson mana shu Anush ibn Shis hisoblanadi azizlar. Hazrati Shis alayhissalomning davrida birodarlar ba'zi bir tog'li kishilar sohildagi Qobil zurriyotlari ichiga qo'shilib, yer yuzida ilk marotaba zino yuz bergan edi. Lekin Shis alayhissalom payg'ambar bo'lgani uchun qolgan qavmini bu ishdan to'sib qolgan edi. Endi Anush ibn Shisning zamonida esa bulardan Qobil zurriyotlari ichiga aralashib ketganlar soni yanada ko'payadi. Tavrotda berilgan ma'lumotlarga ko'ra Anush ibn Shis 905 yil umr ko'radi. Ibn Abbosdan kelgan hadisda esa 90 yoshga kirganida Qaynon ismli o'g'il ko'radi va Qaynon o'sib ulg'ayib Daynadan ismli ayolga uylanadi va bular Mahloyil ismli o'g'il ko'radilar. Mahloyil otasi Qaynondan keyin tarixda 40 yil podshohlik qiladi va u kishining davrida birodarlar judayam ko'plab obodonchilik, qurilishlar yuz beradi. Bu kishi hayotlik mobaynida yer yuzida birinchi bo'lib ikkita shahar qurilgan. Bularning birinchisi Bobil bo'lsa, ikkinchisi Sus shaharlari insho etilgan. Shis alayhissalom muhtaram azizlar payg'ambar bo'lib, u kishidan keyin mana aytdik podshohlik davri hukm surgan bo'lsa, oradan salkam 1140 yil o'tadi. Va bu vaqtga kelib sohildagi johillikka botib qolayotgan Qobil zurriyotlarining ichiga tog'dagi Odam va Shis zurriyotlaridan odamlar kelib qo'shilib, asta-sekinlik bilan Qobil zurriyotlari soni ortib boradi. Hamda bu insonlar shariatni unutib, jumlai jahon johillik botqog'iga botadi. Ba'zi rivoyatlarda bularning ichida shirk ham bor edi deya zikr qilinadi, ammo vallohi alam birodarlar. Nimaga? Chunki men bilgan kitoblarda, men o'qigan kitoblarda, men bilgan manbalarda shirk ilk marotaba yer yuziga Hazrati Nuh alayhissalom davrida kirib keladi. Va ana shuning uchun Alloh subhanahu va taolo yer yuzini suv bilan tozalab qo'yadi. Shis alayhissalomdan keyin johiliyat botqog'iga botib qolayotgan hamda yer yuzida tobora ortib borayotgan bu adashgan qavm sohildagi Qobil zurriyotlariga chin e'tiqodni singdirish va yolg'iz Allohning o'ziga ibodat qilishni o'rgatish uchun Alloh taolo bularga Idris alayhissalomni payg'ambar qilib yuboradi. Idris alayhissalom birodarlar, boya yuqoridagi Mahloyil ismli podshoh Yorut ismli o'g'il ko'radi va mana shu Yorutga Alloh taolo o'g'il qilib Idris alayhissalomni ato etadi. Bizlargacha bir-birini qo'llab-quvvatlab kelgan hadislarga ko'ra ismlari zikr qilingan va barchamiz tanigan payg'ambarlar ichida Idris alayhissalom 3-payg'ambar bo'lgan bo'lsa, bu kishi mana hozirgina zikr qildik, Odam alayhissalomga emas, Yorutga farzand bo'ladi. Hazrati Odamga esa nabira hisoblanadi. Keyingi suhbatimiz orqali inshaalloh birodarlar, xuddi mana shu Idris alayhissalom hayotini o'rgangan bo'lamiz. Aquli qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuhu.